Ayni kunlarda respublikamiz miqyosida qoradori 2021 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbir davom etmoqda. Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida ham o'tkazilgan tezkor tadbir davomida bir guruh shaxslarning giyohvand moddalar iste'moli va savdosi bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlangan. Termiz shahrida yashovchi 42 yoshli Azizbek Samadov boshqa bir fuqaroga 2 gram gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qo'lga olindi. 500 ming so'mga gashish moddasini sotib olib, sherigim bilan iste'mol qilmoqchi bo'lganimda ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga tushdim, ushlandim. Oldin ham shu iste'mol qilib, shu narsaga bilan shug'ullanganligim uchun qamalib chiqib o'z xulosamni chiqarmaganligim sababli buni oxiri oqibatini qaramay kuzatmay yurganligim sababli mana shu kunlarga tushdim. Qilgan xatomni davlatimizdan, xalqimizdan kechirim so'rayman. Muqaddam sudlanib, qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarmaganlar orasida Shohruz Norkeldiyev ham bor. Azizbek ushbu gashish giyohvandlik moddasini aynan undan sotib olgandi. 2021 yil 14 avgust kuni tanishimdan 2 gram giyohvandlik moddasini olib, bir o'rtog'imga 500 mingga berib, ichidan ozgina o'zimga olib qoldim. Tadbir yana davom ettirildi. Zanjirning yana bir uchi topildi. Shohruzga 7 gramini 1 million 200 ming so'mga sotgan Lutfullo ham qo'lga olindi. Ushbu fuqaro giyohvandlik moddasini Qamariddindan olganligi ma'lum bo'lgach, uning yashash xonadoni va yotoqxonasi ko'zdan kechirilganda jami bo'lib 1 kg 325 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. O'zi yaxshigina tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanardim, yakka tarkibdagi tadbirkorman. Bir qandaydir adashib kirib qoldim bu yo'lga. Ming afsusdaman, pushaymondaman. Ayni paytda fuqaroni ushbu gashish giyohvandlik moddasini qayerdan va kimdan olganligi bo'yicha qo'shimcha surishtiruv ishlari hamda tezkor tadbirlar olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Farhod Dulanov, Surxondaryodan. Hozirda ushbu joyimiz